Assalomu alaykum, sizlar bilan Sanjar. Bugun 7-mart 2018 yil. Bugungi paramiz dollar yaponski yena parasidir. Trend juda kuchli pastga ketayotgan anchadan beri mana kunlik yosi yanvarning boshidan, ya'ni yangi yildan beri trend pastga shaxtam qadam qo'yishyapti va har gal yangilab kelyapti uravenni. Uravenni. Lekin mana ko'rayotgan bo'lsangiz, yana shu 105-25-30-lardan pastga, 30-lardan tepaga kirish va 106-65-larda birinchi maqsad qilib yopishni mo'ljallayman. Sabab bunga nima? Sabab kunlikni yoki o'sha kunlik emas, mana haftalikni ochaylik. Haftalikni ochsa mana ko'ryapsiz, mana oldin 13-yildada mana bu uravin juda kuchli bo'lib narxni qaytargan va undan keyin o'tgandan keyin mana bo'lib o'tgandan keyin salkam 2 yil bu uravinga qaytib tushmagan. Keyin mana 16-yilda harakat qilgan, yana urolmay yana bir tepaga chiqib kelgan va keyin urgandan keyin orada yana yarim yilcha pastlik bo'lgan. Bu uravinda mana yana urib o'tgandan keyin shu paytgacha tepada yuribdi. O'shanga bu yana 105-125 uravin, yana kuchli uravin deb o'ylayapman va mana уже bir marta urolmadi. O'shanga yana bitta harakatda ham harakat ko'rayotgan bo'lsangiz, shunaqa kuchli anaqa emas, tepadan kelyapti narx, urib o'tib pastda qotmaguncha mani fikrim, mani analizim tepaga ko'proq ketish ehtimolini ko'rsatyapti. Faqatgina urib o'tib pastda qolib ketsa pastga deb o'ylayman hozirchalik, tepaga deb o'ylayman. Tepaga mana bu uravingacha. Nimaga bu uravin? Birinchidan bu yerda mana yaqinda mana bu uravin yaxshi ishladi, yaqin orada mana bamt yaxshi ishladi. Undan tashqari bu uravin juda kunli trend line yaqin, mana kunli trend line yaqin, chunki birinchi bo'lib kunli trend line liniyasigacha, narxigacha chiqishi mumkin. Agar buni urib o'tsagina keyin 1790larga chiqadi, 1775larga chiqishi mumkin va uni urib o'tgandan keyingina 1860larga chiqadi. Shunga hozir bugungi maqsad shu, bugun ertalarga shu 105-125-30larni sotib olib 1665larigacha ushlab o'tirish. E'tiboringiz uchun rahmat. Yoqqan bo'lsa klass bosasizlar.